Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvi boshlandi. Ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib oling. Demak yemak ko'rsatuvida yana bir o'ziga xos tarzda choyxona palov tayyorlanishini birgalikda kuzatib o'rganamiz. Bugun ko'rsatuvimizni Toshkent viloyati O'rta Saroyda joylashgan Didor kafesida tasvirga olmoqdamiz. Ko'rsatuvimiz qahramoni mana shu Didor kafesini qo'lishirin bosh oshpazi Bahrom aka Raimov hamda qahramon aka Haydarov. Kelinglar endi. Ya qo'ymadinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlarni ko'rsatuvimizda ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Rahmat olimjon. Endi o'zi men daragini eshituvdim, lekin eshitib cho'xalar shu kunga belgiladingizmi? Dam olish kunida erkak kishi bir haftada bir marta baribir do'stlari bilan, oshnog'aylar bilan kelishimiz kerak edi. Hozir ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Demakki, olimjon yoqqanki taomlar, manzara chiroyli, joy yaxshi, havosi toza. O'shaning uchun menimcha uni ustiga mana Bahromjon akamiz oshlari ma'qul bo'lgandir. Menimcha osh degandek bo'ldiz, eshitdingiz hozir. O'zi oshni turi-ku. Ba'zi manbalarda 500 xil, ba'zi manbalarda 256 xil o'qigan joy bor. Demak, oshni turi ko'p. Lekin mazasi o'zgacha. Mazasi o'zgacha, muxlislari ham ko'p. Va biz ham ko'rsatuvimizda mana shu muxlislarni iltimoslarini inobatga olgan holda bugun osh tayyorlashga qaror qildik. Qarmon aka, qarang mana bugun osh tayyorlaymiz deb. O'zi siz osh tayyorlashni bilarmiz yo'q? Men o'ylaymanki, palov tayyorlashni, osh tayyorlashni bilmaydigan erkak bo'lmasa kerak. Chunki bu endi dangasalarni taomlasak xato bo'ladi. Oson tayyorlanadigan ovqat faqatgina Bahrom aka mana ustoz povar, ya'ni oshpaz guruch suvini to'g'ri quysiz bo'ldi. To'g'rimi? To'g'ri. Shu joyda ko'p qiynalamiz, lekin taomlash kerak. Bizni shu o'zbegimiz shohxona taomi, ya'ni palovxon to'ra deyiladi. Fasl tanlamaydi, vaqt tanlamaydi, ko'ngilga tegmaydi. Va shu bugun muxlislarimiz ham bugun mana shu bemavsum taomni tayyorlash o'rganishadi. Rostdan ham shu hozir o'ylab qoldim Bahrom aka. Mana mavsum keldi, mana oshlar bo'ladi ertalab, nahor oshlar. Har kuni boramiz, ba'zi shunaqa bo'ladi. Uyga kelsak, uyda ham osh, yana yuramiz, lekin bilasizmi? Haqiqatan shu duo ketgan jonga tegmaydi bu ovqat. Medaga tegmaydi. Nimaga shunday? Bitta tomi bo'lgandan keyin bu medaga tegmaydigan ovqatda. Buni bir siri bo'lsa kerak, masalan, ba'zi bir davlatlarda mana shu guruch non o'rnida iste'mol qilinadi. Demakki, masalan, bu ham essiz un bo'ladi. Nonni biz yeymiz, jonimizga tegmaydi-ku. Nonsiz hayot yo'q. Albatta. Har qanday taom non bilan yeyiladi. Xuddi shunaqa guruch ham bu nonni menimcha o'rnini bosuvchi bir mahsulot bo'lsa kerak. Buyurtma ovqat hisoblanadi. Bir kiloga bir kilo deyiladi bu yerda. Bir kilo bir kilo deganingizda qo'rqib ketmanglar. Yog' ham bir kilo bo'lib ketadi. Yog' solsak endi yog'li bo'lib ketadi. Uni iloji bo'lmay qoladi. Shuning uchun normasiga qarab me'yorini solamiz. Biz mancha lazer guruchdan foydalanamiz. Lazer guruchdan foydalanamiz. Ular xohishiga xonandalarning xohishiga qarab tayyorlab beramiz. O'zi choyxonalarda urflashganda lazer guruch yoki viloyat taraflarining devzira, Anjon ayniqsa. Bahrom aka, mana shu bitta narsa qiziqtiradi-da. Osh unda qarasiz, masalliqlari juda kam. To'g'rimi oshi? Juda kam. Masalan, mana ba'zi taomlar qilasiz, juda bir ketma-ket har xil ko'katlar qo'shiladi, bulg'or qalampir deymiz, lekin oshda kamu baribir mazasi o'zgacha. To'ppa to'g'ri. Demak, aziz tomoshabinlar, sizlarni ko'p ilhaq qilmasdan biz tayyorlashni boshlaymiz. Anoroq Bahrom aka boshlaydilar, biz kuzatib o'rganamiz. Ish nimadan boshlanadi? Tayyorlashni boshlaymiz. Masalliqlarni artib tayyorlab qo'yibsiz. Endi bu choyxonada aziz tomoshabinlar, bu yerda ko'plab shu masalliqlar ko'p holatda artib tozalab qo'yilinadi. Biz ham oshpazimizni qiynagimiz kelmadi. Bilasiz artib tozalashni. Menimcha osh uchun masalan, barra mahsulot ishlatilgan yaxshida. Barra. Buyurtma bergandan keyin archilab tozalab boshlaymiz. Endi artib qo'yganingizga olimjon, akam ishni boshlasinlar. Men bitta narsa aytib beraman. Siz boshlayvering. Nima qilasiz? Marhamat. Siz teletomoshabinlar diqqat bilan. Endi oshni hamma biladi, lekin bu o'zgacha ekan. Olimjon, mana hozir Toshkent shahridan kirib keldim. To'g'risi bu yoqqa kelishimda shunaqa issiq. Bugun harorat juda ham bir boshqacha bo'ldi, lekin mana bu suv, havo. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanidamiz hozir. Ochiqligi uchun shamollar ham bir havosi maza qildim, ishonasizmi? Uni ustiga
Selanı korup bundan hem keyfiyet kurtarılıp gitti. Bahava hocaylar. Bizim şunun için yine taşrif gördük. Muhlislerden tohtun etsem, iltimas kalış, taklif kırtıştı. O şehirge boruyla, o şey tamamları yoktu bizge. Uzgeçe tamamları kupa kendi işte. Bizge oş bu içe büyürtmeler kup olgenlik için, oş bazakamız oş taklif kılgelerdi. Bizge hem makul kildi. Yine kursatuvlar devamıda imkan bulsa, tasvirge oluşge, yine başka tamamlar tasvirge oluşge, kilişimiz mümkün. Kuramız yine taklif kılgen insanlar hem kup doğrusu. Ben bilas mıydı bana arzu kılamam. Bana hazır oş bazı güzel tutursak, şu piçak oynatışa değil mi? Bana, piyas kesişe de. Bim alalım ana siz bilen biz mikrofon aldı, kamera aldı, kanaka yapırsak böyle bıçağı şuna kadar yapırtırışlar. Hazır. Uşanı ben havasım kere de hiç şu tiz bu mu yaptı da Orumcan. Bakram ki örgütmiş mi? Yok örgütem. Benim için bir mertte de bu muydu? Ya hoş bazaki sizi... Kızı kişi olsa örgütem. Ne? Hoş bazakamızda sizi kirgeliği cidden makul geldi. Nege? Çünkü bir gel korsatı, otken sefari korsatı olmazsa cidden yapırışken, kıyını aldılar. Hazır siz bilen gavlar sıkıntılaştırma bu kişi mazzakla okut evlatları hayır etme yapırıştan. Sağ ol camlarda kutulup kaldım. Yok yok yok. Bu asla ondayı buluşum kıramaz. Ko'proq o'sha ishxonada yoki o'sha kursdoshlar bilan choyxonaga borganimizda 1 kilo osh etamizdi. 1 kilo oshni olib keladimi? Biz qanday so'rashimiz kerak? Yoki ular 1 kilo 1 kilo masalliq solinganini nima deyiladi yoki 1 kilo osh nima deyiladi? Shunaqa joylari ham bor ekanda qarang. Guruchga hisoblanadi. Xuddi shunday. Guruchga qarab aytiladi. 1 kilo osh deganda guruch aytiladi. 1 kilo deyilgandan keyin guruchga 1 kilo guruch deyilsa, masalliq o'shanga qarab solinaveradi. Shunda tayyor bo'lgan osh 1 kilodan ko'p bo'lishi kerak, to'g'rimi? Yo'q, o'shanga masalliq 1 kiloni ikki ketaveradi. Yo'q, to'g'ri. Masalan, 1 kilo guruch solingandan keyin taxminan 1 kilo go'sht solinsa, yo'q, yana solinganda bu 1,5 kilo sabzilarni 1,5 kiloga yaqin bo'lishi kerak. Choyxonaga borganimizda, nechta bo'lishdan qat'iy nazar, chunki bitta odamga 100 gram guruch to'g'ri keladi, to'g'rimi? O'shanga qarab buyurtma qilinadi. Masalan, 8-9 kishisiz, 1 kilo, 1 kilo 200 deb, endi hamma ham 100 gram yemaydi, 150-200 gram yeyishi mumkin. O'shanaqa hisoblanadi-da, u ovqat 5 kilo bo'lib ketishi mumkin. Chunki guruch bor, yog' bor, suv bor. Ko'payib ketadi, shuni aytayapman. Biz uni hisobga olmaymiz. 1 kilo guruch. 1 kilo guruch. Esingda tutgin. Endi hayron bo'lardi, u 1,5 kilo oshib qoladi yoki 1 kilo 8 yoki 2 kilo bo'lib qolishi kerak. Endi menimcha, 1 kilo osh berib, tort bersa, je g'alati bo'lsa kerak, baromaga. Endi qiziqda menga. Nimaga degandachi, mana guruch bor. 1 kilo guruchchi, aytaylik, mana bir xovuch bo'lsa, osh qilgandan keyin o'sha bir kosa bo'ladi. Ha, ko'payadi. Oldi bir kosaga 10 kishi qanday o'tiradi? Janizi bor. Shunga hayron bo'ldim. Buni ham bir do'stim so'rab qoldi, borganimizda 1 kilo guruch solasizlarmi, tayyor oshni 1 kilo berasizlarmi dedi. Shunaqasi ham bo'lar ekanmi deb qoldi. Oshnikidir so'raganlar, ular anigidir. Hazil qilganlar. Men endi jiddiy qabul qilibman. Yo, u mendan ham so'radi, sen oshpazlar bilan ko'p yurasan o'rtoq, so'rashi. Shunaqa bo'larmikan? O'zi qanaqa bo'ladi? Menga ham savol tashladi. Men qayerdan bilaman dedim. Men uni o'lchab yuribmanmi? O'shanga oshpaz so'raganda so'rab olay shuni. 1 kilo guruch aytiladi, solinishi o'shanga qarab masalliq ham o'shanga mo'ljallab ketiladi. Endi men o'ylaymanki, hamma narsada shu me'yori bo'lishi kerak edi Bahrom aka. To'g'ri, to'g'ri. Yog'da ham, dumbasida ham. To'pa to'g'ri. Lekin masalan men ko'pchilik sabzilik osh yaxshi ko'rishadi. Shunaqa. Masalan, men vaqt tomonidan ko'proq osh buyurtma qilganimda, iloji bo'lsa yog'sizroq, sabziliroq qilib bering deb buyurtma qildim. Yog'siz sabzli zakaz beraman. Chunki sabzi oshga juda ham zo'r maza beradigan sabzi olindi. Lekin men sabzini yoqtirmayman, to'g'risini aytsam. Men sabzni kamroq buyurtma qilaman. Nima? Quyonmasmi? Yo, men 92-yil tug'ilganman, bilmasam endi. Ha, unda Olimjon banan yaxshi ko'rar ekanlar, mayli. Menimcha juda ham bir chiroyli taom bo'ladi. Avvalambor oshpaz haqiqatan hisobli bo'lishi kerak. Sababi shu birga bir degani mazasi shunga yarasha bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Ayash kerak emas masalliqni. Masalliqlarni tayyorlab oldik. Ha. Endi boshlaymiz. Bu aralashdi. Bunga o'simlik yog'i yoki paxta yog'i ishlatiladimi, ishlatilmaydimi? Bunga boshqa yog' aralashtirilmaydi. Dumba yog'i eritilib, shu yog'dan tayyorlanadi. Yetadimi shuni o'zi? Bemalol yetadi. Oshpazlik uchun tez tayyorlab qo'ydingiz? Qarang, mana bir xil joylarda mana go'sht soladi, qo'y go'shti, mol go'shti soladi. Yana ba'zi joylarda shu vegetarian do'stlarimiz bor, shu dumba yog'i yoki qo'y go'shti, mol go'shtlarni yoqtirishmaydi. Hatto tovuq go'shtini yoqtirishmaydi-da, tuxum solishadi. Ular tuxum yeydi.
Yoki o'sha ba'zilar tovuq go'shtini o'ta yaxshi ko'rgandan qo'y go'shti, mol go'shti yemaydi, tovuq go'shti soladi. Lekin baribir oshga o'xshaydi. Kartoshka solishadi. Kartoshka palov. Kartoshka palov degan so'zlar. Kartoshka solishadi hattoki. Nimaga shunaqa? Bu oshda zig'ir moyiga tayyorlansa bo'ladi, paxta moyiga tayyorlansa bo'ladi. O'zgarib ketmay osh bo'lib chiqadi shu. Yarasha hamma narsani masalligi o'ziga yarasha ta'mi bo'ladi. Mana shu piyozni qovurishda kuydirmasdan, mana shu piyoz ham ta'm beradi oshga. Ha. Piyoz o'ziga yarasha ta'm beradi. Agar piyozni qovurmasa, o'xshamay qoladi. Manbalarda o'qishimcha, osh agar sabzi tushmasa u osh bo'lmaydi. Ha, asosiy masala guruchga rang berib ham shu ta'm beradigan osh ta'mini keltiradigan sabzi deb eshitganman. Men o'qiganman buni. Sabzda ham gap ko'pda. Quruq bo'lib qoladi kam bo'lsa. Me'yorini. Albatta. Endi sabzsiz osh qaynatilgan guruch bo'lib qoladi-da. Ha, unda tosh masalan boshqa choyxonalarda piyozni kuydirib rangini chiqaradi, tilla rangga keltirishadi yoki rang beradi deb tama solmaydi oshga. Shu piyozni rangini chiqarishadi. Piyozni o'zi o'tkazib olgandan keyin u oshni tahrir qilib qo'yadi. Me'yorida qovurish kerak uni. O'tkazib olish kerak emas. Ha, ularda qanday o'rgandan keyin u bilmam, xo'randalarni xohishiga qarab qilsa kerak, lekin o'tkazish mumkin emasda. Piyoz kuydirib yuborsangiz qora osh bo'ladi. Me'yorida bo'lsa oddiy osh bo'ladi. Qahramon aka, sizning gapingizni sezilib, shu sabzi asosiy masalliqdan bittasi ekan. Demak, qadrli tomoshabinlar, eslatib o'taman, siz mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak yemak ko'rsatuvida bugun choyxona palov tayyorlanishini birgalikda kuzatib o'rganyapmiz. Birga-bir deganida qo'y go'shida. Demak, bizdan uzoqlashmang, biz o'choqda pishirishga qaror qildik. O'choqda ovqati mazali degan takliflar, ta'riflar keltirildi. To'g'ri yeb ko'rganman, lekin ko'ramiz choyxonani palovi odatda gazda, qozonda bo'ladi, o'choqda qanday chiqar ekan. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Bahrom aka, endi mana bizni haqiqatdan ham millionlab insonlar tomosha qilishadi shu o'rinda, ayollar ham bor. Uyga oshi boshqacha, lekin mana bu aynan choyxona palovini o'zim uyimdagilar ham eshitsin. Mana shunaqa tayyorlab bersanglar yanada ko'proq yeymiz. Choyxonaga qo'shib ketmasdan ko'proq uyda. Ha, uyda yeymiz. Shuni turmush o'rtog'ingizga uyda tayyorlab bersanglar kamroq choyxonaga borishadi. Ular yonga qoladi. Demak, ketdik. Har doimgidek hamma Men guruchcha olaman. Guruchsiz osh bo'lmaydi deyishadi. Mayli, lekin go'shtni o'zini qovurib yesa bo'ladi. Mayli, bemalol. Aziz tomoshabinlar, mana o'choqda osh tayyorlashni boshladik. Allaqachon olov yoqib yuborildi. Tutun deganlarda hali rosa tutun etdingiz-ku siz. Endi anu tabiiy gazda osh qilish mumkin, lekin o'choqni mana shu tutuni oshni zo'r qiladi. O'sha zo'r qilishini tutun ko'p bo'lyapti. Yaxshiroq. To'g'ri. Chiqib ketib qolmasa bo'ladi. Endi sizlarga tutuni yetib bormaydi, faqat bizga kelyapti, hech narsa qilmaydi. Yo'q, mayli. Ko'p yo'q ketmasa bo'ldi. Ye, qoch pishirib olamiz. Aha. Qozon ham qizib ketdi, olov baland. Shunaqa qilib gaplashishar ekan oshpazlar. Bunaqa qiyinchilik bilan quyosh tegida osh qilgandan keyin yeyish kerak uni. Albatta. Ana bu siz aytgan jizza bo'ladi. Ye, bu o'tin tushib ketyapti. Endi Ya mayli, bori ham bo'ladi, olimjon. Yosh kelsa ishga, qari kelsa oshga deyishadi. Bu bilan sizga qari dema oshmasman, lekin yosh bo'lgandan keyin o'tin yoqtiraman baribir. Olimjon, engashib o'tin yoqtirgim ukam. Hammasi yaxshi bo'ladi, to'g'rimi? Vaqtida bizlar yoqqan buni. Hali-haligacha yaxshi osh mana buyurtma qilamiz choyxonalarga, o'choqda qilinadi. Ataylab. Ana. Tabiiy gaz bo'lsa ham o'choqda qilinadi. Bahrom aka, noto'g'rimi gap? To'g'ri, to'g'ri. Men kamdan-kam noto'g'ri gapiraman. O'choqda. Mana bizni tovuslarimiz o'tyapti mana azizlar. Mana qarang. Bular ham oshchi hidini bilib keldi mana bu. Qoyil, qoyil. Chiroyli qarang. Bir Mana Bahrom aka ham jizzalarni oldilar, Olimjon qayerdadir.
içedim. Ağayla anından kibir, ataladan kibir. Bana yakın da Anjon atalasını gördük. Acayip, acayip. O çayxona atalı. 75 kıl göz salındı. Doğru mu? Rast adam, yüde, ciger. İşkılıp, Uzbekistan'da ne göz bozsa hamas salındı. Gap yok. Doğru. Yetişim boyunca cüdeyen faydalı eken. Elbette cüdeyen faydalı, mazali, mazasına tat kurdum. Ama pişmezsen satılık yeter eken o diyeyim. Komuca mı? Yok, mesela şişmanın yurtma kabulünü erken. Mesela şu tahminen 10 kişi yeterken olsa şu 10 kişi yeterken de aldığından satı bulunur. Hayırlar cereyanı kıymaz mı? Yok, o sana. Yine uzun yerleşen hamasını yeme. Kıyınçiliği gibi oldu. Bilgen adam görsen. Uzun, bilesen mi oğlum canım? Mahalle Telekan aldığı bana şu yemek yemek kursatı bunu. Ne mucu mesela şahsen ben yaş kurdum tomaşa kılışım. Milyonlar tili tomaşa bilirler muhlisliği. Original tamamla. Yani şu ota babalarımız yani tamamla bana unutulmasliği için sileyi istedik burası. Su köpeyip gitmedi mi sözüke? Su otuğundan yakında suda ağabeyini köpürak değillerdi. Bu olu kuşluğu oladı ya, o şey tez olarak kaynak parlağını çıkıyordu. New York'da ozu koyandan giden gülüsü aldı. Yeni kareyine bir narsandan ben sormak istiyorum. Sağızısı uncalık diğerli olmak ya. Yani öyle şu su kaçmak ya, şu kuburak trigiçe durup da. Göç diyem, cüdeyem gibi kovurulmak ya. Ne demek bunda su kuyu vardı, sen yakış kovurmasın. Ya hazır, bunu kovur diye yaşlar. Eğer bundan köp kovursa, o aş kuruk bop kalardı, kuruk bop. Xullas, hamma sırrı hakem aytmaydilar baribir. Bu bekorga zo'r chiqmaydi. Yo, aytsinlar da shuni tomoshabinlarimiz bilsin. Yaxshi qovurmagan savizsi ham unchalik baliga nima deydi? Suv qochirilmadi-da. Trigroq turibdi tomoshabinlar ko'rishingiz mumkin. Menimcha shu qaynaganda o'lsa kerak. Olimjon, lekinchi to'g'risini aytaman. Anchadan beri mana quyosh tagida turib tasvirga olish jarayoni bo'lmayapti. Bu D vitamin ertalab soat 10-11 gacha kechqurun, o'sha kechki payt abetdan keyin 3 ta yog'iga quyoshning nuri odam tanasiga foydali. Bo'ldi, mana mana shunda qarab turish kerak. Bu odamlar maxsus plyajlarga borib qorayishadi. Biz tabiiy ravishda tekinga foydalanyapmiz. Olimjon, agar qorayging kelsa mana mashga kelib bemalol qorayishing mumkin. Mana suv bor. Endi yarim soatdan keyin. Ha, yarim soat qaynash kerak. Qaynasa yarim soat qaynash kerak. Aha. Yarim soatdan keyin guruchni solamiz. Aha. Qadrli tomoshabinlar, eslatib o'taman, siz Mahalla telekanalida Demak yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Demak yemak ko'rsatuvida bugun choyxona palov tayyorlanishini birgalikda kuzatib o'rganmoqdamiz. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramonlari Diydor choyxonasining oshpazi Bahrom aka Raimov hamda ikkinchi qahramonimiz ham qahramon aka. Ham mehmon ham qahramon aka. Qahramon Haydarov. 30 daqiqa bor-a taxminan? Bor, bor. Olov yaxshimi? Olov yaxshi, me'yorida. Demak, bizda fursat bor. Qahramon Haydarov o'tgan safar bizga opera kuylab bergandilar. Endi bu gal hali dublyajda filmlarda chiroyli she'rlar o'qiyasiz. Bundan tashqari o'zingiz hali she'r yozaman dedingiz. Yozgan she'rlaringizdan bittasini ijro qilib bersangiz. Ayt beraman. Endi men o'ylaymanki, mana shu yerda o'tirgan har bir inson ona haqida, ota haqida yo vatan haqida yozmagan inson yo'q. O'zicha to'lqinlanib, ilhomlanib yozadi. Men ona haqida, ona jonim haqida va barcha onalarimiz haqida she'r yozganini o'shani aytib bersam, ijozat bersanglar. Marhamat. Ta'zim qilay sizga cheksiz onajon. Ta'zim qilay toki urar yuragim. Tug'ildim-u shu on ko'rdim chehrangiz. Ko'rdim ko'zingizda murg'ak aksimni. Dard kelganda menga malham bo'ldingiz. Do'stlar tashlab ketdi bo'ldingiz do'stim. Omad kelsa quvonchimga sherik bo'ldingiz. Ming bor ta'zim sizga onajon onam. Omon bo'lsin doim yorug' boshingiz. Ulug' bo'lsin Alloh bergan yoshingiz. Baxt keltirar sizning bergan oshingiz. Ming bor ta'zim sizga onajon onam. Onalarni qancha ta'riflasak shuncha oz. Shuning uchun hali jannat onalar oyog'i ostida deb bejiz aytilmagan. Choyxonani taomini yeysizmi, boshqa choyni ovqatini yeysizmi? Eng shirin ovqat baribir onani tayyorlaydi. Albatta, u gapingga men qo'shilaman. Eng shirin ovqat ona tayyorlaydi. Onamning oshlari juda ham zo'r. Mana o'zlari ham ko'p turgan masalan, rahmat sizga. Xafa emas, siz choyxonani oshpazi bo'lsangiz ham, baribir onalarimizning ovqati shirin. Aka, men onalardan o'rgangandirlar, qayerdan bilasan? Yo'q.
Uzu birinci ustoz ona da çok ovqat tayyorlashdi uyda o'rgata. Ki men bunga yordam bergan deydi. Men buni qilishdir deydi ba'zi joylarda. Men buni mamnunmoq qilib tugasam deydi. Men o'rgatganlar. Otalar pul topishni o'rgatishadi, onalar mehrni o'rgatishadi. Shunda ikkaloligi xafa bo'lishmaydi. To'xtadim. Zirvagimiz tayyor bo'ldi. Endi guruch soladigan payt keldi. Guruchni solamiz endi. Damlimizni. Gapilan bo'lib qaynatib o'tkazamiz. Qarang, rangini qarang buni. Oltin rang bo'lib ketdi. Voy voy voy. Guruch bilan suv teng bo'lib barobar bo'lar ekan. Shu holatda solinadi. Buni kam bo'lsa tirik bo'lib qoladi. Kam bo'lsa tirik bo'lib qoladi, ko'p bo'lsa lanj bo'lib qoladi. Bo'sh bo'lib. 1 kiloga qancha suv quydilar? O'zi 1 kiloga men o'tinning hisobiga hozir bu yerda 1.5 litr suv sovardim. O'zi 600 gram suv to'g'ri keladi. Aslida. Aslida. Men olovni balandligini yonishini hisobga olib turib, ko'proq suv soldim. Vaziyatni to'g'ri baholay bilibdilar-da. Endi men bemalol aytishim mumkin, mana Nodir Eldor tasvirga olyapsizlar-u, lekin allaqachon bosh zo'r bo'lishini men bildim. Nimaga? Nimaga? Rangini qara. Chiroyli-a. Sariq savizga bo'lsa ham, rangi oq bo'lib qolmadi shuni, masalan, qizil savizdan ta'sir qiladi. Piyoz bor. Sariq savizga ta'sir. Qizildan qilinmaydi. Eslatib o'taman, siz Mahalla telekanalida Demak Yemak ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bizdan uzoqlashmangiz. Demak Yemak ko'rsatuvida choyxona palov tayyorlanishini birgalikda kuzatib o'rganmoqdamiz va bizda osh pishguncha taxminan 15 daqiqa bor. 15 daqiqa bo'ldi, oshimiz tayyor. Laryonga 1 2 3 voy bu. Nodirjon, yaqinroqdan bir ovaring. Bay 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 bay. Bahrom aka umringiz uzoq bo'lsin. Bitta go'sht, bitta guruch deganga o'xshab ketdi. Go'shtlar ham rosa ko'p bo'libdi. Ha, o'shani aytmoqchi edim, hozir e'tibor qildim. Shu bir osham guruchga bitta go'sht turibdi-da. Ha, shunaqa to'g'ri kelyapti. Qani, qani, qani. Mana qadrli tomoshabinlar, ko'pchiligining istagi amalga oshdi va Demak Yemak ko'rsatuvida choyxona palov tayyorlanishini haqiqiy usta oshpazdan o'rgandik. Menimcha juda ham ko'pchilikka ma'qul keldi. Bilmaganlar o'rganib oldi, bilganlar esa yangi bir sir sanoatlarini o'zlari uchun kashf qilishdi. Bizga mana shunaqa mazali taomni tayyorlab bergan mana shu Didor choyxonasining bosh oshpazi Bahrom aka Raimovga qolaversa, bugun ko'rsatuvimizda
mehmonlik qilib o'zlarini ko'plab mana shunday tavsiyalarini ayamagan, bizga yaqindan tasvirga olishimizda yordam bergan Qahramon aka Haydarovga ham mahalla telekanali Demak Yemak ko'rsatuv nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Lekin haqiqatan Demak Yemak ko'rsatuviga har doimgidek 5 baho ijodiy jamoa ahl haqiqiy o'z maqsadiga yetyapti. Bundan keyin ham oliy maqsadlarga yetishingizga tilakdoshimiz. Keyingi ko'rsatuvlarda albatta agar imkon qadar chaqirsangiz hech qachon yo'q demaymiz. Chunki erkak kishi taomni yaxshi ko'radi o'rtoqlar. Albatta. Bahrom aka sizga ham rahmat. Rahmat, rahmat. Qo'lingiz zard ko'rmasin. Har doim xizmatlaringizda biz. Xohlagan taomlaringizni tayyorlab beramiz. Rahmat. Ko'rsatuvimizni tasvirga olishda yaqindan yordam bergan Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Avangard dahasida joylashgan Didor kafesi ma'muriyatiga ham mahalla telekanali Demak Yemak ko'rsatuv nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Aziz tomoshabinlar, ko'rsatuvlarimizni kuzatishda davom eting. Ko'ra olmaganlar bizni YouTube ijtimoiy tarmog'ida Demak Yemak onlayn deb qidirsangiz, barcha ko'rsatuvlarimiz kelib chiqadi. Takror ko'rib o'rganib olishingiz mumkin. Fikrlaringizni qoldiring. Albatta biz buni inobatga olamiz. Chunki siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Demak, Yemak. Ana endi tipe ko'taryapsiz, ishtahani tortyapsiz-da bu. Mahallada bo'lsa, Demak Yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Sehr bilan o'rganib olib. Qozonga unnamoq kerak. Demak Yemak. Demak Yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak Yemak. Demak Yemak. Buni albatta ko'rish kerak. Demak Yemak. Demak Yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. Demak Yemak. Demak Yemak. Buni albatta ko'rmoq kerak. We'll be right back.